Afg'oniston liklar Qobulga AQShning yangi samolyotlari kelayotganligidan xabar topib, aeroportga kirishga urinishmoqda, deya xabar bermoqda ma'lumotda. Halokatga uchragan Il-112 va samolyot rulida Rossiya qahramoni Nikolay Kumarov, 1-toifali uchuvchi Dmitriy Kumarov va 1-toifali sinov borti muhandisi Nikolay Xudeyev bo'lgan. Ular shu vaqtga qadar 35 dan ortiq turdagi samolyotlarni muvaffaqiyatli sinovdan o'tkazgan. Bunday samolyotlarning sinovchi uchuvchilari uchun uskunalar to'plamiga parashutlar kiritilgan. Lekin ekipaj pastdagi fuqarolarning xavfsizligini o'ylab samolyotni o'rmon tomonga yo'naltirgan. Juda ham tez va ishonchli xabarlar kanaliga obuna bo'ling. Shuning bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizdan uzoqlashmang, dunyo hamdagi O'zbekistondagi barcha yangiliklarni eng birinchilardan bo'lib bizning kanalda tomosha qiling.